Esimda xato bilan yozardik har bir so'zni maktab payti do'stlarim bilan ko'chada shomgacha shunchaki day deb yillar o'tganin sezilmasdan manzil sariltadi vaqt hech kimni ayamasdan beshafqat qaritadi bulutlar tarqadi mana keldi bahor qushlar sayradi kimlarni topishtirib va kimlarni ayiradi kecha o'qigan qizlarga bugun boshpana salon chunki endi maktab xayr katta hayotga salom unutilgan sinfdoshlar hatto gurpadoshlarim va har kim o'z haqida qayg'urishlar endi boshlanar va qani bolalik do'stlaring bitta xabar biz tugadik yangi notanishlar sanga yaqinroq akavkadek eski hayotimdan balki xayolan to'ygan bilik nokiyada bo'lsa ham videoga saqlab qo'yganman va misini topshirishda tan olaman kam bo'lardim nokiyada screenshot qilishni faqat men bilardim esimda erta turish uchun internetdan o'zimni tiyishim ko'rardik darsdan qochganlarni kalta kiyishim so'rardik har xil bahonalar uyga javob berishin o'qituvchini mot qilardik o'zaro kelishib 6 soatiga deyarli dam olmasdim hatto och qolganimda bufetdan qarzga non olib sinf rahbarimizni nimalardir qilib ko'ndir kim birinchi borsa siz da'vat qilib qo'yardi ko'ntir onda sonda qo'shni sinf bilan o'ynab interes va sehrgarlik bo'lib tuyulardi bizga kel interes nobal ki hozirgidan ko'ra biz beg'ubor tuyulardik kim sigaret cheksasan tez olasan deb kulardik hech qanaqa telegram biz anketa to'ldirardik vaqti kelsa o'qituvchini ham kuldirib o'ldirardik yaxshiroq diskameyka bizga begona divan anketachi qizni topsam anketalarni so'rayman esimda kundalikni hamma yashirgan o'sha paytlar bitta marta topilmaguncha bir birimizni ayblab bor java o'yin sefar ruyo kachka degan saytlar esimda ummonni bolalar yoqtirmagan o'sha paytlar Beg'ubor sutkalarda, qor o'ynab kurtkalarda, yurardik eski havorang sovet mashrutkalarda, zebra ruchkalardan zvonok qutqarardi, esimda endi ochilgan edi paynet butkalarda, sevgi izhor qilishlar unutilmas ay bo'gandi, ko'z oldimizda o'sgan nechta qizlar hay bo'gandi, statuslar qo'yish uchun o'kiradigan sayt bo'lardi, toki aql kirganida hamma yurak may bo'gandi. Qorsiz o'tgan yangi yilni yangi yil deb tanimasdi, yugurib o'tardik svetoforlar sekund sanamasdi, qad ko'targan daraxtlarni negadir tekislagandi, eski yomon xabarida sanoying izlagandi, neligini his qilgandik getada zo'rlikni, ko'rinishi esimda sariq 50 so'mlikni, balki hozir gapiramiz yoshlarga qarigandek, Jaloliddin Manguberdini tangadan tanigandek, yo'qolib ketdi akon qo'shiqlar bemazadir, agar taqqoslasam hatto gaz vadalar bemazadir, qaronani faqat oriyat donodan tinglagandik, rep nimaligini biz chorni boomerdan bilgandik, har bir uyda bitta DVD va bitta GNP, Wi-Fi paydo bo'lganda o'qigan edik Wi-Fi, Bluetooth'dan narsa tashab zagruzka sekin to'lardi, har bir domda ko'ngli ochiq rus babulalar bo'lardi, ko'rlarda seriallar qo'ni qo'shninikida, qish sanatasiga yaqin ayollar panikada, balki hozirgi yoshlar bilishganida hech yo'q, yo'q faqatki biz bilamiz kimligini milisio, telefonda ilon o'yin yutolmasdik hech ham, bizni super qahramonimiz ko'ngli ochiq Jeki Chan, us ota yo'l avtobuslar juda ham kam bo'lardi, hamma ham futbolda Ronaldinho desa tan olardi, ko'chalarda artizandan suv oqardi ichishardik, line operatori bilan doim o'ynashardik, bizga tuyularmidi yoki rostdan to'q yashardik, uyda yolg'iz boshlansa har ishimizni tashardik, chiroq o'chganida sham bilan o'ynashib o'tirgandik, aqva yo spring suvini avtoritet deb bilgandik, avtoritet telefon 6300 bo'lgan, bizda eng zo'r standart faqat hoji boy bo'lgan, bugunlarim ham o'tib ketadi xuddi oq-qora kino, unutilamiz go'yo unutilganidek domino, axir hayotda hech nima qilishga hali ulgurmading, topganing bitta do'st va shu ham xbet adin, va kuzatgan fasllar almashishin tomosha qilgan, va bir o'zim emasman bilib turib xatolar qilgan, va balki paytlar ham keladi uyg'onib erta azon, qariganda tengdoshingni izlaganidek sarson, biz o'sha avlod bolalikdan sirozu qarigan, va yillar o'tib do'stini ham zo'rg'a eslab tanigan, va bizni eng sevimli o'yinimiz bekinmachoq bo'lgan, bizni bolalik valyutamiz bu naklayka bo'lgan, love is to'plaganidek 100 raqamini oqtarib, va boshqa devorlarga borganidek raqib oqtarib, lekin hozir hamma internetga devona bo'lgan, megabayt degan so'z hatto bizga begona bo'lgan.
Beg'bor sutkalarda, qorinab kurtkalarda, yurardik eski havorang sovet mashrutkalarda, zebra ruchkalarda, zvonok qutqarardi, esimda endi ochilganida paynet butkalarda, sevgi izhor qilishlar unutilmas ay bo'gandi, ko'z oldimizda o'sgan nechta qizlar hay bo'gandi, statuslar qo'yish uchun o'kiradigan sayt bo'lardi, toki aql kirganida hamma yurak may bo'gandi.